kuchli insonni ustozlari kim ekan? Har doim mana shu biznesga taklif qilishgan, ustozlarim bo'lganida gapirsalar tengida, shu insonlar kim ekan deb o'zim savol berardim. Rosa shu insonlarni ko'rishga kuchli xohlardim. Xudoga shukr, shu biznesda doimiy bo'lib shu orzumga erishdim. Men o'ylayman, bugungi treningdan keyin haqiqiy liderlar, haqiqiy burgutlar, haqiqiy maqsadida aniq turuvchi insonlar tug'iladi. Hozirdan sahnaga chaqirmoqchi bo'lgan insonlarim aynan asoschimizning ustozlari, asoschimizga to'g'ri yo'l ko'rsatgan, asoschimizga doimiy o'zlarining yo'llarini topishlarini doimo motivatsiya bergan, yo'l ko'rsatgan bitta sponsor nima qilish kerak bo'lgan bo'lsa, shunaqa qilishganki, hattoki o'zligidan duplikatsiya chiqaraman deb bir kompaniyani asoschisini chiqarib qo'yishgan insonlarni sahnaga taklif qilmoqchiman. Kutib oling, Levron kompaniyasi juda ham uzoq turgan insonlar, haqiqiy liderlar. Abduvali Hasanboyev hamda Nodira Rashidovlarni taklif qilaman. Assalomu alaykum. Bizni Bayron oilamiz. Sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Assalomu alaykum, hurmatli hamkorlar, opa-singillar, aka-ukalar, hammangizni bugun ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Xudo xolasa, hozir treningimiz boshlandi. Demak, treningimiz nomi tanlov. E'tibor bersanglar, biz ashulamiz Volna degan ashulaga chiqamiz. Kim e'tibor bergan bo'lsa, rus tilini biladiganlar, har bir so'zni ma'nosini chaqsak, men uchun bu sitiviklarni gimni deb qabul qilaman. Biz hammamiz to'lqinmiz, biz yangi to'lqinmiz. Bizlar juda kuchlimiz. Ozgina poylab tursanglar, butun davlatlarni, hamma joyni qamrab olamiz degan ma'noga ega. Biz haqiqatan ham juda katta kuchimiz va bizning kuchimiz adolatda. Ya'ni biz Bayron oilasi. Bugun ko'pchilik trening kutdi, lekin kimdir uchun bu trening bo'ladi, lekin biz uchun bu trening emas. Bugungi uchrashuvimiz siz bilan dil hasrati, qalbimizdagi, yuragimizdagi barcha yillar davomida yig'ilgan hasratlarimizni bugun sizlarga dasturxon qilmoqchimiz. Kimgadir bu qiziq bo'lmas, kimgadir qiziq bo'lar, kimdir ibrat olar, kimdir mana shu eshikdan chiqib ketib esidan ham chiqarib yuborishi mumkin, lekin bu muhim emas. Muhimi har bir inson yuragidagi, dilidagi gapni gapira olish imkoniyatiga ega bo'lishi. To'g'rimi? Hammamiz shu narsani xohlaymiz. Bizda ham shu mikrofon bizga berib qo'yishibdi, yopishib oldikda, bo'ldi, endi eshitsalaring eshitasizlar, eshitmasalaring ham eshitasizlar deb sizlarni yig'ib oldik. Hamma ko'p tarmoqli marketingda mikrofonni qo'lga olganda albatta o'zining tarixini aytib beradi. Bizda bu tarix juda uzun, kimgadir zerikarli qolishi mumkin. Lekin asosiy gaplarni aytmasak ham bo'lmaydi. Ko'p tarmoqli marketingga biz 2005-yilda kirib kelganmiz. Juda uzoq muddat, to'g'rimi? Birinchi bizning kompaniyamiz Gerbalayev nomli kompaniya bo'lgan. Kimdir eshitgandir. To'g'rimi? Bilasizlarmi, necha yil mana shu kompaniyaga taklif qilishgan? Sponsorimga hozir qoyil qolaman. 4 yil. 4 yil meni kuzatuv qilishgan. Ishonasizlarmi? Mana shijoat, mana davomiylik, mana o'z ishiga sodiqlik. Oson bo'lmadi,
lekin o'sha kompaniyaga men o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman, chunki juda katta va kuchli maktab o'tganmiz. Ko'pchilik aytadiki, mana keldim ko'p tarmoqli marketingga, lekin pul topmadim, muvaffaqiyatli bo'lmadim, o'xshamadi, bu ish men uchun emas ekan degan gaplarni eshitganmizmi? Balkim hozir kimnidir fikrida shu gap bor. Lekin haqiqatan ham bu biznesda muvaffaqiyatli bo'lgan inson bilasizmi kim? Nima deb o'ylaysizlar? Sabrli, eng asosiy sabrli va o'z orzusidan qaytmagan inson. Shijoatli, mehnatsevar, sabrli insongina oxiri baribir muvaffaqiyatli bo'ladi. Faqatgina chiqib qaytib ketgan inson muvaffaqiyatsiz bo'ladi deb o'ylayman. Chunki faqatgina ko'p tarmoqli marketingda nol bo'lgan insonni, professional bo'lmasangiz ham, kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, uy bekasimisiz, pensionermisiz, studentmisiz, kecha maktabda o'qiganmisiz yoki doktor naukmisiz, bilmayman, ministrmisiz, farqi yo'q. Biz hammamiz bu maktabda birinchi sinfga kelamiz, ustimizda ishlaymiz. Bizni o'stiradigan, bizni professional qiladigan maktabda o'qiymiz. Kimdir bilimni oladi va muvaffaqiyatli bo'ladi, kimdir charchaydi, ishonmaydi, qaytib qochib ketadi. Va biz juda ko'p xato qilganmiz. Hech kim professional bo'lib tug'ilmaydi bu dunyoda. Hech kim lider bo'lib tug'ilmaydi bu dunyoda. To'g'rimi, yo'qmi? Yo hammamiz mana keldik, ertasi kuni birdaniga platina komanda liderlari bo'lamizmi? Yo'q. Buni orqasida juda katta mehnat bor, sabr toqat bor, mashaqqatli mehnat bor. Shuning uchun ham ularni, o'sha liderlarni shunaqa olqishlaydi. Shuning uchun ham biz ularni hurmat qilamiz. Chunki o'sha hurmatni ular o'z mehnati bilan o'sha hurmatga sazovor bo'lishgan. Bizni bugun treningimiz tanlov deb nomlanadi. Bu so'zda juda biz uchun juda katta va chuqur ma'no bor. Nima uchun aynan Beaver One kompaniyasi? Nima uchun aynan mana shu kompaniyani tanlab biz adashib emas, o'ylab, tafakkur qilib, pasti balandni hisob-kitob qilib keldik. Ko'pchiligingiz biladi, mana hozir balkim rolikni biz atayin qo'ydik. 2011-yil edi bu. Mana bu hozir ko'rgan voqea. 2011-yilda Benelux degan kompaniya bor edi. Ustozimiz Nikolay Nikolaevich tomonidan asos solingan kompaniya. Biz o'sha kompaniyada turmush o'rtog'im bilan birgalikda va bizni kompaniyamiz, hozirgi kompaniyamizning asoschisi Shohjahon Shirdilov bilan faoliyat ko'rsatganmiz. Va juda yaxshi natijalarga chiqqanmiz. Qisqa muddatda mana ko'rib turdingiz, birinchi kvalifikatsiya. O'sha paytda to'g'ri kimgadir hozir kulgili tuyuladi. Spark o'zimga ham kulgili tuyuladi. Lekin o'sha paytda bizda o'sha Spark Ferrari edi. Biz uchun u Ferrari edi. Bilasizmi nima uchun? Chunki kompaniya nol. Bitta muvaffaqiyatga erishgan inson yo'q. Bitta chekini ko'rsatadigan inson yo'q. Hech kim avtomobil olmagan, yangi tug'ilgan kompaniya. Odamlarni ishontirish oson bo'ladi deb o'ylaysizlar. Va biz mana shu necha mingta 12 ming kishilik komanda bo'lgan bo'lsa, o'shanda 12 mingta odam o'sha birinchi avtomobilni bilasizmi qanaqa kutgan. Shuning uchun ham mana shunaqa bayram bo'lgan. Afsus, u kompaniyani ayrim sabablarga ko'ra, bu sabablarni biz aytib o'tamiz, yopilib ketdi va o'zimizga yarasha juda katta dars oldik. Juda ham katta dars oldik. 2014-yilda Nikolay Nikolaevich boshqa kompaniyani ochadi. Hammamizga ma'lum, Beverly kompaniyasini. Va birinchilar qatorida bizga Nikolay Nikolaevich shu taklifni berdi. Ya'ni Beverlyning birinchi TC'si mana biz bo'lganmiz.
O'sha paytda kichkina farzandim 4 yoshar. Olmaota shahri qaysi tomondaligini ham bilmayman. U yerda spisak 0. Lekin shunchalik qilgan muvaffaqiyatimizni qaytarish hissi shunaqangi baland, shunaqa kuchli bo'lganki, 3 yil kutganmiz biz bu hodisani. Farqi bo'lmagan bizga. Qayerda kompaniya, mahsuloti qanaqa, ofisi bormi, yo'qmi, bu narsalar umuman farqi bo'lmagan bizga. Ichimizda faqat o'sha olov, o't bo'lib yonganmiz, ishonch. Juda katta ishonch o'zimizga va asoschiga. Ishladik. Mashaqqatli mehnat desak ham bo'ladi. Tasavvur qilasizlar, sizda mana bu ofis yo'q. Bir tasavvur qilinglar. Biron kompaniyasining ofisi yo'q deb tasavvur qilinglar, hech qayerda. Mahsulot ham yo'q deb tasavvur qilinglar. Komanda qurish qanaqa bo'ladi, nima deb o'ylaysizlar? Toshkentda ham hech kimni tanimaysizlar. Komanda qurish oson bo'ladimi, yo'qmi? Chet el fuqarosisiz. Har oy chiqib kirishingiz kerak. Uyingiz ham yo'q. Pulingiz ham yo'q. Hech narsangiz yo'q. Sizga ishongan inson ham yo'q. Mana shu bagaj bilan Shohjahon Sherdiyeva bilan birga ishni boshladik. Qiyin bo'ldi desam, bilmayman qaysi so'zlar meni aytib berishim mumkin. Qiyin degan so'z bu o'sha holatni ta'riflab bo'lmaydi. Haqiqatan ham juda ham qiyin edi. Lekin biz uddaladik va komanda qurdik. Afsuski, ming bor afsus, o'sha kompaniyada chiqib ketishim uchun sharoit yaratildi. Va bu haqda keyinroq sizlarga aytib beraman. Bir xillardan eshitdim, Nodira Rashidova qiyinchilikka chidolmay qochib ketdi degan gaplar eshitdim. Bu gap yolg'on. Qiyinchilikdan qo'rqadigan bo'lsak, biz bormas edik. Uni menimcha hammalaringiz tushunib tursangiz kerak. Uni sabablari bor. Lekin mana shu sabab 6 yil umuman tarmoqdan chiqib ketishga sabab bo'ldi. Nima uchun, nima deb o'ylaysizlar? Men sindim. Hozir buni men tan olaman. Men o'sha paytda sindim. Chunki meni ushlab turgan narsa ishonch, o'sha narsa yo'q bo'ldi. Boshqa hech narsa yo'q edi chunki. Pul yo'q, kvalifikatsiya hali yo'q. Hali hech narsa yo'q. Lekin bitta faqat ishonch bo'lgan. O'sha ishonchni meni olib qo'yishdi. Poymol qilishdi, sindirishdi. 6 yil davomida ichda meni yurakda alam, xafagarchilik bilan yashadim. Va o'zimni boshqa hech qachon ko'p tarmoqli marketingga oyog'im bosmayman deb qasam ichganman. Qasam ichmaylik hech qachon. Juda ko'p takliflar keldi. Chunki tajribamiz bor. Biz komanda bilan qanaqa ishlashimizni juda ko'p boshqa kompaniyalarning liderlari bilishadi. Nafaqat jonimizni, bilmayman, hayotimizni ham berib yuboradigan darajada ishlardik. Haqiqatan ham komandani pulga chiqarish maqsadi bo'lgan bizda. Faqat shuni o'ylardik. Qanaqa qilib pulga chiqaradi? Qanaqa qilib o'sha avtomobilni oldirtirsak? Qanaqa qilib sayohatga chiqarsak? Jonimizni jabborga berib ishlardik. Shu narsani juda ko'p kompaniyalar bilishardi va takliflar tagida qolib ketganmiz. Lekin quloq bitgan edi. Bu haqda eshitishni ham xohlamas edim. Va biz an'anaviy biznesga o'zimizni urdik. Sitio marketing shunaqangi zo'r maktab, shunaqangi zo'r universitetga agar siz bu yerda muvaffaqiyatli bo'lsangiz, agar siz bu yerda yaxshi o'quvchi bo'lsangiz, siz xohlagan hayotni xohlagan jabhasida lider bo'la olasiz.
va biz o'zimizni muvaffaqiyatimizga erishdik. Xudoga shukr, rizqimizni topdik, hammasi yaxshi edi. Lekin Rusiyada bitta gap bor, бывших сетевиков не бывает deyishadi. Как и бывших наркоманов. Tortardi. Baribir yurakni qayerdir, qalbimizni qayerdadir shu narsa faqat tortardi. Xohlab turar ekansiz. Yana insonlar bilan ishlashdi, kimdir hayotini o'zgartirishga, o'zingizni mana sahnalarni, sayohatlar, to'g'ri, sayohatga o'zingizdan borib kelishingiz mumkin. O'zingiz ham avtomobil olishingiz mumkin. Lekin buni komandangiz bilan birgalikda planlar qo'yib, mehnat qilib borib kelishingiz va qilayotgan maqsadlaringiz sari harakatlanishingiz, charchasangiz ham o'sha narsa bilasizmi? Hech narsa bilan u narsani taqqoslab bo'lmaydi. Menimcha o'tirganingizlar meni juda ham yaxshi tushunishadi, nima haqida gapirayotganimni. Bu mayli qo'pol taqqoslash bo'lsa ham, bu rost, bu qanaqadir narkotikda. O'shani dilingiz faqat xohlab turadi. O'shanaqa yashashni xohlaysiz. Boshqacha hayotda siz uni xohlaysiz, zerikasiz, zerikarli bo'ladi. Yashashingizda maqsadni ko'rmay qolasiz. Menda shunaqa holat bo'ldi. Nima uchun yashayapman? Nima qilyapman? Qayerga boryapman? Nima uchun? Faqat yeyish, ichish, kiyish, qayergadir borish, shuni meni hayotimdan maqsad. Mana shu xayollar meni o'ylantirishni boshladi. Va hammamizga ma'lum bo'lgan hodisalar, kompaniyani ikkiga bo'linishi, bir tomondan juda ham yuragimiz og'ridi. Chunki bu yerda juda katta mehnat ikkiga bo'linib ketdi. Tasavvur qila olmadim, qanchalik Shohjahon Shodiyevga qanchalik qiyinligi, yuragim og'ridi o'sha payt, siqildim. Qanaqa qilib ko'tarib yuribdi bu musibatni? Qanaqa qilib chidayapti bu narsaga? Chunki vaqtida shuni bilmayman, 100dan 1 qismini men his qilganman. Qanchalik azob yeganini bilaman. Bu yerda o'shani 100 ga ko'paytirib qanaqa qilib yuribdi degan savol qiynardi. Va biz tanlov haqida o'ylashni boshladik. Qaytish yo'lini o'yladik. Hozir biz qisqacha qilib nima uchun biz hozir mana qalbimizni, yuragimizni olib qo'ygan holatda, faqat aqlimizni ishlatgan holatda nima uchun aynan Beveron kompaniyasini tanlaganimizni sizga izohlab bermoqchimiz. Bilaman oralaringizda kimdir tushunib keldi bu yerga, kimdir tusovka uchun keldi. Bormi shunaqalar? Qarsaklarni yaxshi ko'ramiz, muzika, o'rtoqlarim manshetda mazza qilib, hamma pozitiv. Ha, bormi shunaqalar? Kim bor shunaqa? Yo'qmi? Voy. Men aynan ana shu uchun sitio marketingga kelganman, bilasizlarmi? Meni restoranga taklif qilishganda, voy, butun ish shunaqa ekan deb o'ylaganman. Shuning uchun lekin kimdir adashib qolgan, kimdir umuman bilmaydi bu narsa nima ekanligini. Lekin shu bugun e'tiboran hammalaringizni iltimos qilardim. Qayerda, nima uchun kelganingizni va qayerga borayotganingizni o'ylang. Bu juda muhim narsa. Inson hayvondan nimadan farq qiladi? Bizning ongimiz bor, to'g'rimi? Shuning uchun agar biz nima qilayotganimizni va nima qilmoqchi ekanligimizni bilsak, maqsadlarimiz tezroq ushiladi. Hayotni nima qilishimizni bilmaymiz, qayerga boryapmiz, nima uchun bu qiyinchiliklar men qilayotgan maqsadimdan oldin paydo bo'ldi. Qilsammi, qilmasammi degan fikrda yurayotganlar uchun bu trening. Va birinchi bizning tanlovimiz sababi bu qonunchilik. Davom etamiz. Hozir mana qisqacha tarix gapirildi. Aynan Beveronni tanlaganim sababi birinchi o'rinda bu qonuniyligi. Biz noqonuniy kompaniyada ham ishlaganmiz, lekin uni qonuniy deb o'ylaganmiz.
noqonuniyligi bo'lgani uchun u yopilib ketdi. Qancha mehnatimiz sindi, qancha komandamiz barbod bo'ldi, qancha muvaffaqiyatlar nol bilan tenglashib qoldi. Yaqinda Beveronga kelmasdan oldin biz to'xta dedik, o'tgan xatolarni qilmaylik dedik. Qancha kompaniya bor O'zbekistonda analiz qilib chiqdik. Biz faqat bundan buyog'i qonun doirasida ishlaymiz dedik. Chunki qonun doirasida faoliyat yuritgan har bitta hamkorda shirin uyqu bo'ladi. Yuragingizda xavotir bo'lmaydi. Chunki siz 100% qonuniy kompaniyada ishlayapsiz. Va biz Beveronni tanladik qonuniy kompaniya bo'lgani uchun. Nima uchun? Biz surishtirdik, suhbatlar o'tkazdik, qonuniyligini tekshirishni boshladik. Va mana hozir ko'rib turganingizdek, kompaniyamizning, Beveron kompaniyamizning ba'zi bir qonuniy hujjatlari, to'liq hujjatlari. Birinchisi bu faoliyatimizni yuritishimiz uchun guvohnoma. Agar davlat organlari sizning faoliyatingiz bilan tanishmasa, sizga guvohnoma bermaydi, faoliyatingizga ruxsat bermaydi. Bu 100% qonuniy kompaniya. Keyingisi, Beveron kompaniyasi, men mazmunini tushuntiraman. Государственный налоговый komitet, davlat soliq qo'mitasiga xat bilan chiqdi. Mana agar ko'rsangiz belgilab qo'yilgan, men mazmunini tushuntirib ketaman, mazmunini. 2,5 varaq xat bilan chiqishdi va O'zbekiston Respublikasining soliq qo'mitasi 4 varaq xat bilan javob beryapti Beveron kompaniyasiga. Mazmuni qisqacha. Dehqoncha, ha? Dehqonchilik yaxshi ko'raman. Beveron kompaniyasi xat bilan chiqdi. Biz mas'uliyat cheklangan jamiyat Beveron bitta asoschisi va direktori Shohjahon Sherdilov nomidan Davlat soliq qo'mitasiga bizning savollarimiz quyidagicha. Bizning faoliyatimiz faol iste'molchilar bilan bog'liq. Biz mahsulotni faol iste'molchilarga yetkazib beramiz. Lekin faol iste'molchilar bizning tovar-oborotimizni ko'paytirish uchun ular tavsiya qilishadi, ya'ni reklama bilan shug'ullanishadi. Agarda bizning iste'molchilarimiz reklama bilan shug'ullanishsa, ularga biz bonus berishga haqqimiz bormi? Birinchi savol. Ikkinchi savol, bo'yab ko'rsatilgan, endi savollar ko'rinmaydi. Agarda ikkinchi savolimiz shundan iboratki, hamkorlarimiz bonus olishsa, davlat organlarining oldida qanday hisobot topshirishlari kerak? Mazmuni qisqacha. Javob. Elektron varianti ham kelgan, elektron pochtaga va pochta orqali yuborishgan konvertda. Mana bu pochtaning tepasi, konvert tepasi. Davlat soliq qo'mitasidan javob keldi. Hurmatli tadbirkor, sizning xatingizni biz o'rganib chiqdik va bizda qonun doirasida olingan moddalar bor. Soliq indeksida o'zining moddalari bor. Faloncha moddaga binoan sizning faoliyatingizga hech qanday to'siq yo'q va sizning hamkorlaringiz, ya'ni iste'molchilaringiz reklama qilib mahsulotingizni sotishda ko'maklashsa, siz ularga bonus berishda haqlisiz va hamkorlarning soliq organlarining oldida hech qanaqa hisobot topshirishiga hojat yo'q. Faqatgina bitta izoh bor. Hammamizga ma'lumki, prezidentimiz o'tgan yili farmon chiqarganlar, o'zini o'zi band qilish. Faqat sizdan iltimos qilamiz, sizning hamkorlaringiz o'sha may soliq uzga kirib, ijtimoiy soliqdan ro'yxatdan o'tib qo'ysa va bir yilda bir marta 250 ming to'lasa bo'ldi, olam vassalom. Qonuniyligi. Biz kechqurun maslahat qilyapmiz. Bu katta fishka-ku. Bunaqa narsa biz ko'rmaganmiz hech qayerda. Dedikda yana bitta o'zimizga yuragimiz issiqlashdi. Keyin shaffofligi. Kompaniyamiz 100% shaffof ishlayapti. Hamma qilayotgan tadbirlari ruscha qilib aytganda naladonki deydi-ku. Ko'rinib turibdi. Kompaniyamiz birinchi kundan qonuniy shaffof ish boshlagan. Hozir hammamiz bilamizki, Xudo xolasa inshaalloh mahsulotimiz kelyapti. Xavotir bo'lmanglar. Xavotirga umuman o'rin yo'q. Biz mahsulotsiz 1 yil ishlaganmiz.
1 yil mahsulot bo'lmagan bizda. Mahsulotsiz ishlaganmiz. Mahsulotni ham o'rganib chiqdik. Qaysi organlardan tekshiruvdan o'tyapti, qanaqa hujjatlar taqdim etishyapti u organlar Beveron kompaniyasiga, ularni ham o'rganib chiqdik ish boshlashdan oldin. Shaffofligi shundaki, birinchi kundan kompaniya qonuniy ishladi. Juda ko'p kompaniyalar birinchi noqonuniy tovar olib keladi. Egri yo'llar bilan оборот qilishadi. Ba'zi bir определенный muddatga chiqqandan keyin qonuniy qiladi. Keyin ruxsatnoma oladi faoliyat yuritish uchun. Keyin ofis ochadi. Keyin sertifikatsiya qiladi. Keyin Sog'liqni saqlash vazirligiga hujjat topshiradi va hokazo. Lekin kompaniyamiz nima dedi? Biz bundan buyon 100% qonuniy kompaniyamiz. Chunki bizning hamkorlarimiz shirin uyquda uxlasin, xavotirda emas. Va biz imkonimiz bor mahsulot olib kelishga, lekin biz qonunni buzmaymiz. Qonun doirasida ishlaymiz. Birinchi mahsulotni olib kelamiz, hujjatlarini tayyorlaymiz, keyin mahsulotni 100% ofitsial olib kelamiz. Davlatga boj to'laymiz, davlatga soliq to'lab olib kirib, keyin tarqatamiz. Hozir mana shu proses ozgina vaqt egallayapti. Inshaalloh ozgina vaqt qoldi. Hammamiz mahsulotimiz yetib keladi. 1 yilga yetadigan ham yetib keladi. Ikkinchidan shaffofligi. Bugungi kunda Beveron kompaniyasi O'zbekistonning birinchi e-kommersiya bilan shug'ullanayotgan kompaniya. Ya'ni internet magazinlik kompaniyalar ko'p, lekin O'zbekistonniki birinchi kompaniya Beveron kompaniyasi. Bizda hammangiz bilasiz, mahsulotni olmoqchi bo'lsangiz plastik kartdan to'laysiz. Uzkart, Humokart. Naqd oldi berdi yo'q. Naqd oldi berdi qonunga xilof. Naqd oldi berdi bo'lish uchun siz chek berishingiz kerak, pulingizni inkassatsiya qilishingiz kerak. Naqd oldi berdi bo'lgan joyda albatta qiyin ish chiqadi. Kimdir pulini yeb ketadi, kimdir pulini topshirmaydi kassaga, keyin tekshiruv boshlanadi. Kompaniya nima dedi? Biz naqd oldi berdini yo'q qilamiz, shaffof ishlaymiz. Davlat ko'rib tursin bizning faoliyatimizni. Biz hech narsani yoshirmaymiz. Har bitta qilingan xarid mahsulot uchun to'g'ridan-to'g'ri plastik karta orqali bankka tushadi. Va har bitta olingan bonusingiz naqddan berilmaydi, to'g'ridan-to'g'ri plastigingizga tushadi. Shuni o'zi eng katta baxt. Xavotirga o'rin yo'q. Bo'lgandan keyin biz biznesni boshladik. Har kuni xohlagan paytingizda yarim kechasi tasavvur qiling, yarim kechasi soat 1dami, 2dami farqi yo'q. Akkauntingiz shunday ochdingiz, pul turibdi, bank yopiq, kompaniyada kassa ham yopiq. Lekin siz akkauntingizga prikrepleniya qilinadi kartangiz. Xohlagan kartangizga pulingizni o'tkazib olish imkoniyati bor. Bu juda katta narsa. Bilasizlarmi, biz nima uchun bu narsalarni shunaqangi bayramona hayratlanib gapiryapmiz? Chunki qanchadan qancha ishlaganimizda topgan pulimizni olib olmay yurgan paytlarimiz bo'lgan. Bilasizmi nima deyishardi? Puling bormi? Ha, pul chiqqan, qachon olaman? Yangi xarid olib kel. Yangi hamkorni olib kelasiz. U pul qo'lda puli bor-ku. Sizning akkauntingizdagi elektron pulingizga u xarid qiladi, siz uni qo'lidagi naqd pulda olasiz. Mana shunaqa qilib pulimizni olib olardik. Va mana shu yo'sinda ishlaydigan kompaniyalar haligacha ham juda ko'p. Shuning uchun biz bu narsani qanchalik zo'r ekanligini qadriga yetib tushunyapmiz. Va eng muhim narsa, qaror qabul qilayotganimizda eng muhim narsa bu kompaniya sotayotgan mahsulot. Qanaqa mahsulot? Foydasi bormi, yo'qmi? Axir biz insonlarga sog'liq beryapmiz, to'g'rimi? Va mana shu insonlar mana shu mahsulotni ichganda haqiqatdan ham natija olishiga ichingiz 100% ishonish kerak. Bo'lmasa ishingiz o'xshamaydi. Bilasizmi? Bir kun o'zingiz aldaysiz, ikkinchi kun o'zingiz aldaysiz, lekin hech qachon bu ishda siz rivojlanmaysiz. Qachonki sizni vijdoningiz tinch bo'lsa, qachonki siz xotirjam bo'lsangiz, o'shandagina siz
100% ishonib ishlay olasiz. Va bu yerda mana e'tibor bering, kompaniyamizni hozirgi nimani aytib o'tdi, yaqin orada oladigan mahsulotlarimizni dizayni yoqadimi yo'qmi, chiroylimi yo'qmi? Bilan qanaqa chiroyli, qanaqa nafis dil bilan o'ylab topilgan dizayn. Bu mahsulotlar haqida afsuski hozircha chiroyli qilib aytib bera olmayman, chunki hali ichmaganman. Lekin mana shu 10 kun bo'lgan bo'lsa, ishlaganimga 10 kun davomida kim bilan tanishmasam, hamkorlar har biridan ularning natijasini so'rayman. Hozir bilasanmi, bu mahsulotni qanaqa kutyapman? Hayotimda hech qaysi mahsulotni shunaqa ichish xohishimda bo'lmagan. Aqlimga sig'maydigan natijalar, yoqamni ushlaydigan natijalar. Hayron qolaman. Nahot shu bitta mineralniy kompleks insonni shunchalik sog'lomlashtirish kuchiga ega. Menda kun sayin ishlash ishqi ko'payib boryapti. Hayolimda mana shu mahsulot kelsa-da, shunda hammasini sotib olsam-da, o'zim kerak bo'lsa bozor odamlarni to'xtatib, siz ichishingiz kerak, sizga bu narsa kerak, albatta iching degim kelyapti. Ko'z oldimda qarindoshlarim, tanishlarim, bilishlarim hammasi birma-bir ularni sog'lig'idagi, salomatligidagi nuqsonlari hammasini yozib yuribman. Kim qanaqa natija olgan bo'lsa, daftar tutib olganman. Chunki ertaga birontasi esimdan chiqib qolsa, kimgadir aytmasam, men uchun bu bir gunoh ish qilayotgandek his qilyapman o'zimni. Hammaga jar solib aytishim kerak. Lekin o'rtoqlar, sizlar ichgan mahsulotdan kuchaytirilgan varianti kelyapti. Kompaniyamiz rahbari bu narsani juda chuqur o'yladi. Zo'ri bor. To'g'rimi yo'qmi? Mukammallikda chegarasi yo'q. Ya'ni bor mahsulotimiz, biz tanigan mahsulotni qanaqa qilib yana ham yaxshiroq, zo'rroq, foydaliroq qilish yo'llarini qidirdi. Va Takizawa Pharmaceuticals kompaniyasi bilan mana ko'rib o'tiribsizlar hammanglar 49 yilga shartnoma tuzildi. Bilaman, shunaqa mish-mish gaplar yuribdi. Mahsulot yo'q, hech qachon kelmaydi. Sizlarni aldashyapti. Pullarni yig'ib olishyapti. Kutaverasizlar, oxiri mahsulot kelmaydi. Degan gap yetib keldimi sizlarga? Men bu gapni juda ko'p eshitdim. Bayronga kelmasdan oldin juda ko'p eshitdim. Kelinglar o'zingizga tafakkur qilyapti. Tasavvur qiling, siz kompaniyaning asoschisiz. Har birimiz o'zimizni kompaniyaning asoschisi, rahbari deb his qilaylik. Kompaniyani ochyapsiz, juda katta sarmoya qilyapsiz, juda katta kuch ishlatyapsiz, energiyangizni beryapsiz. Nima uchun? Nima uchun bu ishni qilasiz? Rivojlanishi uchun qilasizmi? Rivojlanishi uchun, ya'ni kelajagini ko'rganingiz uchun shu ishni qilasizmi? Yo yolg'ondan 1-2 oyga bir pulni olib qochib ketish uchun qilasizmi? Kulgili narsami? Obro'yingiz bor, hamma biladi sizni. Qanaqa ishga qo'l urganingizni hamma sizni binoklni anaqa teleskopda poylab o'tiribdi. Butun O'zbekiston qani nima bo'lar ekan? Qani yengilarmikan, yo'qmi? Qani aldarmikan, yo'qmi? Mas'uliyatni tasavvur qila olasizmi? Men tasavvur qila olmayman. Lekin mana shu ishda muvaffaqiyatiga juda ham kuchli ishonganim uchun, mana shu ishda haqiqatan ham zo'r ekanligini hammaga isbot qilish kuchi, hissi bo'lgani uchun ham izlandi va bizga mana shu ajoyib mahsulotni kelishiga barcha imkoniyatlarni yaratib qo'ydi. O'zbekiston Respublikasi bedarvoza emas. Buni hammamiz anglashimiz kerak. Va bu
juda ham zo'r. Bilasizmi, o'zimizni mana ish jarayonida boshqa davlatlarda mana shu protsessda o'rgandik. Juda ko'p, endi men qo'shni respublika nomini aytmayman, juda ko'p qo'shni respublikalarda umuman qonunchilik degan narsaning o'zi yo'q. Kim nima xohlasa, olib kirib, xalqqa tarqatib pul quyotishdi. Bilasizlarmi shuni? Mana biz ana shu narsani, shu holatni o'zimiz ko'rdik. Lekin O'zbekistonda bu narsa yo'q. O'zbekistonga kirib kelayotgan har bir mahsulot juda chuqur va izchil o'rganiladi. Laboratoriya, toksikologiya, sertifikatsiya jarayonlari juda chuqur va uzoq muddat 3, 4, 5, 6 oygacha cho'ziladi. Mana shu jarayonda hozir Beverwan kompaniyasi buni tushungan inson, saviyasi bor inson hech qachon kelib mahsulotim yo'q, aldadinglar degan gap aytmaydi. Lekin afsuski tushunmaganlar ham bor. Men bilaman bu yerda unaqalar yo'q. To'g'rimi? Lekin balkim komandalaringizda shunaqa insonlar bordir. Bu holatni tushunmayotgan insonlar bordir. Sabr toqatlik bilan ularni tushungan holatda o'tirib mana shu jarayonni tushuntirib beringlar. Agar bilishmasa tekshirishsin. Bizning yashiradigan narsamiz yo'q. O'rtoqlar, 40 ga chidadinglar, 41 ga ham chidab beringlar. Axir buni orqasida oltin bor, sabrning orqasida oltin bor. Mahsulotimiz kelsin, bilasizmi? Nafaqat O'zbekiston, butun dunyoni yorib boramiz biz. Qilamiz biz siz bilan bu ishni. Sizlardan juda minnatdorman. Chunki men ichimdagi ishonchda sizlar his qilayotganinglardan men xursandman. Chunki meni ichim yonyapti. Va har xil mish-mish gaplarga berilgan insonlarni ko'rsam, yuragim ezilyapti. Nahot shular ko'rmayapti, nahot shular oqni va qorani farqiga yetmayapti. Nahot qilayotgan fitnalarga, bo'xtonlarga ishonyapti. Axir bular inson-ku. Axir tafakkur nima uchundir berilgan-ku. Qaysi kompaniya kela solib mahsulotni ertasi kuni chiqarib berib sotibdi? Ko'rsatinglar menga o'sha kompaniyani. Bormi shunaqa O'zbekistonda kompaniya? Yo'q. Va hech kim mana bu narsani isbot qilib bera olmaydi. U hech qaysi kompaniya kela solib ertasi kuni sizga mahsulot olib chiqib bera olmaydi. Chunki boyaga qonunchilik jarayonlari bor. Noqonuniy ishlamoqchi bo'lsak, ha albatta, orqadan olib kelib tarqatish ilojisi bor. Lekin biz bu yo'lni tutmaymiz. Qonuniy kompaniya dedikmi, shaffof kompaniya dedikmi, to'g'ri ishlaymiz dedikmi, demak mana shu yo'ldan qaytish mumkin emas. Mumkin emas bizga o'rtoqlar bu narsaga. Lekin har bir yutuqni to'sqini bor. Mana shu to'sqinlik bu bizning vaqtimiz, bu bizning sabrimiz. Keyingi bizning tanlovimiz omillaridan biri bu Beverwan kompaniyasidagi bo'layotgan sistema. Bizning ko'p yillik tajribamiz, bizning bilimimiz mana shu yerda bizga as qoldi. Ancha boshqa kompaniyalarda ishlab bir narsani tushundik. Men bu gapni bir ikkita treningda aytdim, yana bir marta qaytarib o'taman. Ofisingiz oltindan bo'lsa ham, Toshkentning eng markazi, yuragida joylashgan oltindan ofis qo'yib qo'yishsin. Mahsulotni o'likda tiriltiradigan mahsulot bo'lsin. Lekin kompaniyada professional darajada sistema qo'yilmasa, u kompaniya yurmaydi. Biz buni o'z tajribamizda ko'rdik. Bu yerda sistema shunchalik chuqur o'ylangan, shunchalik mukammallashtirilgan va mana shu sistemani olib borayotgan juda kuchli katta liderlar jamoasi yig'ilgan. Bir-biridan kuchli, bir-biridan bilimdon, bir-biridan professional, bir-biridan mehnatsevar liderlar jamoasi. Ularni ko'rib ko'nglim yaradi.
Lekin bu liderlar o'zidan o'zi paydo bo'lmadi, to'g'rimi? Liderlarni o'stirish imkoniyati, liderlarni o'stirish maktabi bor Bevron kompaniyasida. Kim lider bo'lmoqchi? Kompaniya tomonidan qilingan sistema, treninglar sistemasi, to'g'ri mahal berilayotgan taqdimotlar sistemasi, salomatlik darslari, spikerlar maktabi, rasmiy taqdimotlarimiz bor, seminarlarimiz bor. Nimani unutdim yana? Mana bu narsani men ko'rganman. Bu yerga kelmasdan oldin. Mana shu kalendar uyimga kelib qoldi. Ko'rib ko'zim chiqib ketgan. Qadriga yetmaganlar bor, lekin men bu narsa qanaqa mashaqqatli mehnat ekanligini juda ham yaxshi bilaman. Qaranglar-da, bu yerda yo'q narsani o'zi yo'q-da. Qoyil qoldim men. Qanaqa aql, tafakkur kerak bu narsani o'ylab topish uchun. Ya'ni-chi, bu yerda nafaqat siz pul topasiz, lider bo'lasiz va hokazo. Bu yerda sizni hayotingizni rejalashtirib qo'yishgan, bilasizmi? Hayotingiz rejasi bu yerda. Sayohatingiz 1 yil oldin, kinoga borishlaringizgacha bor. Hamkorlarimiz faqat mehnat deb o'lib ketmasin, becharalar deyapti-da. Maza qilib yashasin, yayrasin deyapti. Karnavallar bor. Seminarlar bor, выездной семинар, турне лидеров по республике Узбекистан, лидерские каникулы на Мальдивах, день рождения компании, бал маскарад, лидершип кэмп в Дубае. Yani bilmayman, lekin men buni ko'rganimda men aytdim, hammasida bo'lishim kerak dedim. Mana shu his tuyg'u uyg'ondi menda. Hech narsani o'ylamas ekansizda, faqat shu kompaniyada sistemasida yuraverar ekansiz, o'zi sizni yetaklab olib kelib qo'yar ekan. Charchaydimi-ki, kofe breakka boramiz, charchaydimi, yurib kino ko'ramiz, ishlash kerakmi, mana ish ham bor, hammasi rejalashtirilgan. Bu sistema mukammal sistema. Bu sistema nol bo'lgan insonlar. Mana tasavvur qiling, kecha maktabda bitirgan maktab o'quvchisi keldi komandaga. Bormasida shunaqalar, mana komandamga shunaqalar qo'shilyapti. Yosh, hech narsani bilishmaydi. Lekin ana shu yosh, hech narsani bilmaydigan insonni ham sistema yordamida daromadga chiqarish imkoniyati Bevron kompaniyasida bor. Uzluksiz ravishda 2016-yildan boshlangan bo'lsa, uzluksiz ravishda hozirgacha davom etyapti. Faqatgina agar adashmasam, karantin paytida, karantin emas, rebranding paytida ozgina uzilish bo'lgan. Bu sababini o'zimiz tushunyapmiz nima uchun. Uzluksiz ravishda sizga bu narsaga kafolat beraman, bilaman bu narsaga, aytayotgan gapimga javob ham beraman. Uzluksiz ravishda, doimiy ravishda har hafta 300 dan ortiq hamkorlarga rasmiy taqdimot o'tkazadigan kompaniya O'zbekistonda Bevron kompaniyasidan tashqari yo'q, boshqa yo'q. Olmushlar issiq bo'lsa ham bor. Bo'lyaptimi? Karantin sharoitida haligi yopiq binolarda o'tkazish mumkin emas. To'sqinlikmi bu? Uddalayaptimi shuni ham? Qancha to'sqinliklar bo'lyapti. Lekin hamma to'sqinda oppa sakrab o'tyapti. Hech qaysi to'sqinlik emas. Qoyil qolasiz. Men qoyil qolyapman. Chunki taqqoslash uchun menda imkoniyat bor. Tajriba bor. Zo'r tajriba ham, zo'r bo'lmagan tajriba ham bor, har xili bor. Taqqoslash imkoniyatiga ega bo'lgan insonlargina buni qadriga yetadi. Va shu narsa bizga juda ham yordam berdi tanlov qilish uchun.
keyingisi marketing. Hammamiz bilamizki, bizning marketingda 4 ta biznes paketlarimiz bor. 4 ta biznes paketlarimiz bor. Sizlar oldin ishlagansizlar, bitta biznes markazingiz ichingizda hamma mahsulot bo'lmagan. Bugun bitta biznes, internet biznes markazingiz ichida hamma mahsulot bor. Oldin qanday bo'lgan? Agar siz bu mahsulotni olishingiz uchun endi bu proyektga kirishingiz kerak. Hop, yangi proyekt ochildi. Endi bu yoqqa o'tishingiz kerak. Men kimgadir nisbatan buni aytmayapman. Aynan mana shu bizni biznesdan ketishimizga ham bitta sabab bo'lgan. Komanda qurdik, mehnat qildik, ter to'kdik, och yurdik, sovuq yurdik. Va hokazo bo'ldi. Bir kunning ichida butun komandamizdan ayrilib qoldik. Bu sizga yoqadimi? Tarbiyaladingiz, qancha ter to'kdingizda, ertasi kun qarasangiz, u odamingiz boshqa joyda, balkim sizdan ham oldinda o'zi. Bugun Beveron kompaniyasi sizga taqdim etgan marketing bitta biznes joyingizda hamma mahsulotga egasiz. Inshaalloh Xudoning qudratidan hozir yangi mahsulotlarimiz razrabotkasi boshlandi. Juda zo'r mahsulotlar. Bu sekret. Inshaalloh tez orada ishga tushadi. O'sha mahsulotlar ana shu biznes joyingiz ichida bo'ladi. Komandangiz bor, kvalifikatsiya qilgansiz. Katta cheklarga komandangiz ham hammasi xursand. Endi shojoqon sizga aytmaydi. Uzr, mana bu zo'r mahsulot. O'likdan kiritiladi. Yangi proyektga kirishlari kerak. Kamu beroy, kamu darishki deydi. Buni biz qadrga yetishimiz kerak. Buni biz qadrga yetishimiz kerak. Chunki sizlarga kompaniya mana shu qulaylik yaratdi. Undan tashqari, kim biznes proga kirsa yoki Family'ga kirsa 5 ta yana biznes joy ochiladi. Birdaniga va 3 oy davomida 2 karra bonus olasiz. Bu ham katta gap. Mana shu marketingga ham biz oshiq bo'ldik. Zulm ko'p. Haligi esingizmi? 6 yil oldin yangi proyekt ochildi. Endi biz ulgurmadik o'tishga. Shartta biz komandamiz ketib qoldi. Biz to'g'ri aytganda sindim dedik-ku. Sindim. Bu akasiya alamli bo'lar ekanda. Biz er-xotin ajrashib ketdi, shuni orqasidan eshitib qo'yib ham ushladim. Eri boshqa proyektga, xotini boshqa proyektga. Bo'lsa kompaniya bitta. 100 yillik qadrdon do'st gaplashmay qo'yyapti. Men seni taklif qildim-ku, lekin uzr, sen uspet qilmading, men boshladim. Bunday menimcha bu endi bilmadim-ku, Beveron kompaniyasi tutgan yo'li bu to'g'ri yo'l. Bitta biznes markazingiz ichida hamma mahsulot bo'ladi. Hech qanday yangi proyekt bo'lmaydi, hamma bir joyda qoladi. Kompaniya turguncha hammasi turadi. Xudo xolasa. Mana shu ham bo'ldi. Tasavvur qila olmaysizlar, hozir qanaqa baxtli bo'ldimman. Kompaniya asoschisiga bo'lgan muhabbatingizni men his qildim. Men juda ham baxtliman. Ozgina aytib berayman tanishganimiz tarixini. 2008-yilda biz bitta proyektda ishlardik. Ofisimizda sochlarimdan qo'ng'iroq, ko'zlari yonib turadigan, orqasida faqat doim og'ir ryukzak, bu yoqda kamera, yana bu yoqda qanaqadir jihozda ko'tarib yuradigan bola bo'lardi. Butun ofis yaxshi ko'rardi u yigitni. Yosh yigit, student. Ko'pincha biz ikkalamiz Maksim Gorkiygacha, metrogacha piyoda borardik, suhbatlashib ketardik. Biz crossline edik, parallelvetkada. Endi menda Gerbalayevda o'zgina tajribam bor.
işte bilganlarim ja maqtanib gapirib bergan bo'lsam kerak. Havas qilgan, men sponsorim siz bo'lsangiz degan o'sha payt. Farishtalar amin degan ekan. Afsus u proyektni yopib yuborishdi. Shunaqa zamon bo'lganda endi ishlaysiz, endi bir narsa qilasiz, tappa yopishardi. Endi boshqa kompaniyaga kelasiz, yana endi ishlaysiz, yana tappa yopishardi. Biz o'zi kompaniyadan bu kompaniyaga sakrash niyatimiz hech qachon bo'lmagan. Sharoit shunaqa bo'lgan. Shunaqa taqozo qilgan. Va o'sha yangi proyektga Shohjahon Shirdiyevni chaqirganmiz. Shogirdlarimiz ko'p edi. To'g'rimi? Shogirdlarimiz ko'p bo'ladi, binarda ayniqsa. Lekin aytganingizni birdan qiladigan, sizni ko'z qarashingizdan nimani aytmoqchi ekanligingizni tushunib oladigan, ilib oladigan, yuragi sheram gapmi? Hech narsadan qo'rqmaydigan, umuman hech narsadan qo'rqmaydigan. Maqsadlarini eshitsam qaqarlab kulardim o'sha paytda. Osmonda uchirib yuradi bu bola derdim. Haqiqatdan ham osmonda uchib yuradi derdim men. Bir-birimizga qarab kulib qo'yardik. Unaqa maqsad hammada ham bor emas. Va mana shu mehnatsevarligi, mana shu bilimga chanqoqligi, mana shu insonlarni yaxshi ko'rishi, mehribonligi juda ham katta. Yuragim bilmayman qanaqa razmerda. Mana shularning hammasi hozirgi paytda Bayvaron kompaniyamizning asoschisi olgan yutuqlarini evaziga. Doim shunaqa bo'lmagan-ku. O'sha qiyinchiliklarni men ko'rganman-da. Ayniqsa Almatada birga, hatto bilasizlarmi, qotgan nonni ikkalamiz bilan bo'lib yegan kunlarimiz bo'lgan. Hammasi bo'lgan. Sovqatga men kasal bo'lganimda kelib temperatura 39-40, ertaga prezentatsiya, gapira olmayman, kelib davolaganman. Shunaqa moment bo'ldiki, hatto kvartiraga to'lashga pul bo'lmay qolgan paytlarim bo'lgan. Hali unisinikida, hali bunisinikida juda qiynalgan. Endi tasavvur qilasiz, mana shu inson urindi oxiri O'zbekistonga kompaniyani olib kirish qaroriga keldi. Bir o'zi kompaniya yo'q berdi. Yo'q, ofis ham yo'q. Sizga dalda berib turadigan inson ham yo'q, yo'l yo'riq ko'rsatadigan inson ham yo'q bu davlatda. Yolg'iz o'zingizsiz va mehnat qilishni boshladi. Ichingizda hali bitta narsa bor, ishonch, boshqa hech narsa yo'q. Faqat ishonch bor, shijoat, mehnat, odamlarni ishontirish kerak, liderlarni yig'ish kerak, ularga o'qitish kerak, o'rgatish kerak, hamma narsaga o'zi. Biznesni tashkil qilish o'zi emas. Bu yerda faqat tarmoq qurish bo'lmagan-ku. Uni hammamiz bilamiz-a? Faqat tarmoq qurish bo'lmagan-ku. Biznesni tashkil qilish juda qiyin narsa. Va mana shu narsalarni qilib bo'lgan inson tayyorlab bo'lgandan keyin bir xillar afsuski shu narsani unutib qo'yishdi. Nima uchun bilmayman. Bu juda achinarli. Lekin bu hayotda o'zimiz hech narsa o'zimiz bo'lmaydi. Demak, bu yo'li shunaqa bo'lgan. Demak, Bayvaron kompaniyasini asoschisi bo'lish kerak edi bu inson. Va nima deb o'ylaysiz? Mana shunaqa yo'ldan o'tgan inson shu yoshda shunaqa masshtabdagi ishni qildi. Ko'pincha kompaniyalarning ko'p asoschilar bilan biz muloqotda bo'lganmiz. Ular mana 50 dan oshgan, 60 dan oshgan, 70 ga borgan insonlar bo'ladi-da. Hayotiy tajribasi katta, nimalardir o'qigan. Aqlimga sig'dira olmayman, 10 yildan keyin bu inson kompaniyasini qanaqa darajaga chiqaradi? Atigi 10 yil. Va meni hayratga solgan narsa,
bir kun bu ofisga keldik, qaror qabul qilish protsessida o'ylayapmiz, tekshiryapmiz, hali dokument, bunisi qanaqa, bunisini qanaqa, har kun savol javob, har kun haligi og'zimiz kuygani, endi muzgan puflab chetiga bo'lib qoldik. Prezentatsiyasini eshitdim. O'sha kecha men uxlaganim yo'q. Men hayratlandim. Bu miyada, bu aql, bu kallada qancha rejalar. Agar siz o'shanda siz ham men bilan birga bo'lganingizda, menimcha siz ham uxlamagan bo'lardingiz. Bu kompaniyani butun dunyoga tanitish, qancha odamlarni katta daromadlarga chiqarish, maqsadlari, orzulari haqida gapirdik. Va kompaniyani ichida yana 5 ta kompaniyani tashkil qilish fikri va shuni amalga oshirilishi va shu narsani chiroyli qilib, yaratib, mexanizmini tayyorlash, bilasizmi, o'rtoqlar, bu hammaga ham emas. Hammani xayoliga ham kelmaydi. Qilish u yoqda tursin. Biz hammamiz bilamiz, qanaqa kompaniyalar bor. Bilamizmi? Va eng yuragimga, mana yuragimni sanchib o'tgan narsa bu 5-kompaniya. Better One Foundation. Malatsi, rahmat sizlarga. Shunaqa energiya olyapman sizlardan. Qaranglar. Bu inson faqat mana уровень deydi-yu, hammani aqliy уровень bo'ladi insonlar. O'tlar singari, bo'talar singari, daraxtlar singari va yulduzlar singari tafakkuri rivojlanishi. Bu narsa psixologiyada bor. Kim psixologiyani o'qigan bo'lsa, bu narsani eshitgansizlar. Menimcha bu уровень o'sha yulduz. Shu narsani tushunib, shu narsani xohlagan. Ya'ni nafaqat ber emasda, nima qilsam ekan bersam, nima qilsamki bersam va lozungini o'zingni ko'tar va boshqalarga yordam ber. Tasavvur qilasizmi, mana shuncha javhalarda xayr ehson. Kompaniya hali daromadga chiqqani yo'q, bilamiz, endi birinchi qadamlarini qilyapti. Hali mahsulot endi keladi. Lekin shunga qaramasdan birinchi ehsonni qildi. Hamma ko'ryaptimi kanalda? 1-iyunda Xalqaro bolalar bayrami kunida ehson qilindi. To'g'ri, katta emas, lekin qilindi. Endi keyingi proyektni sirida mayli rus tilini qichyapti-da, aytgim kelyapti. Bizning shahrimiz qanaqa chiroyli shahar, Toshkent, ha? Juda ko'p qurilishlar bo'lyapti, chiroyli binolar qurilyapti. 5-10 yil oldin shahrimiz juda ham ko'kalamzor edi. To'g'rimi? Hozir e'tibor bersangiz, daraxtlar kesilib bo'ldi. Ekologiya o'zgarib ketyapti shuning orqasidan. Mana bir hafta oldin juda shamolli kunlar bo'ldi, ha? Nimaga shunaqa narsa holat bo'lyapti deb qiziqsam, daraxtlarni kesilib ketgan evaziga ekologiya buzilib ketibdi. Hattoki Toshkentning bir xil rayonlarida, hatto mana Moskovskiy, mana o'sha uzoq emas, o'sha qarindoshlarimiz turishadi. Ertalab tursak, shu patologimizda 100 dan ortiq qo'ng'izlar o'tiradi deydi. Facebookda o'qisanglar, juda ko'p odamlar dod deyapti. Qayerdan keldi bu narsalar? Daraxtlar kesildi, qushlar yo'q bo'ldi. Qushlar yer ekan o'sha qo'ng'izlarni. Va mana shu holat albatta hammamizga achinarli. Va Beveron kompaniyasiga shunaqa zo'r bitta fikr keldi. Shaharda markazida daraxtzor aleya yaratish. Aleyada daraxtlar o'syapti. Balkim sasna degan daraxt bor, juda zo'r kislorod beradi, juda foydali. Sasnovli borqlarimiz.
skameykalar, bolalar o'ynaydigan joy, plощadkalar bo'ladi, gullar. Xalqimiz charchab kelgan paytda, issiq paytda keladi, hordiq chiqaradi. Nafas oladi, kislorod bo'ladi. Nafaqat bitta odam, juda ko'p insonlarga bu foyda beradigan narsada. Tabiatimizni o'ylayapmiz, vatanimizni o'ylayapmiz, xalqimizni o'ylayapmiz. Endi kim nima deb o'ylaydi? Aleyana nomi nima bo'ladi? Aleyana nomi to'g'ri topdinglar. Beverwan bo'ladi. Mana bu ehson, mana bu xayriya, mana bu yaxshilik. Nima deb o'ylaysiz? Men shularni eshitgandan keyin menga bo'lmaydi, men o'zi boshqa narsa kutyapman deb qaytib ketarmidim? Yo'q. Shuning uchun ham men uxlay olmadim. Nafaqat bir narsa topar ekanmiz bu yerda, lekin berish imkoniyatiga ega ekanmiz. Xudo xohlasa masjidlar quriladi. Xudo xohlasa kasal insonlarni operatsiyalarga to'lash imkoniyati bo'ladi bizda. Xudo xohlasa iqtidorli yoshlarni grantlarini, o'qishlarini to'lashga imkoniyat bo'ladi. Uysiz insonlarga uy olib berish imkoniyati bo'ladi. Juda katta. Agar bu narsani biz maqsad deb qo'ysak, biz juda katta ko'tarilamiz. Bir narsani eshitganda hayron qolganman. Nodir opa bu kompaniyani sherigi bor deganlar menga. Kim deb o'ylaysiz deganlar. Bilmasam kim bo'lishi mumkin? Akangizmikan, onangizmikan, kim bo'lishi mumkin? Yaqinlardirda birovda aytsa, Alloh deganlar. Shunaqa masshtabdagi o'ylaydigan insonlar orqasidan bormasligini bilmayman. Shuning uchun ham insonlar o'zi kuchli insonga ergashadi. Tafakkuri kuchli bo'lgan insonga ergashadi. Yaxshilikni bermoqchi bo'lgan insonlarga ergashadi. Bizni asoschimiz orqasidan ergashsa arziydigan asoschi. Men qo'shimcha qilmoqchiman. Juda ko'p odamlardan eshitdik, "Yo, u Shohjahon hech narsa qilolmaydi. Juda yosh, hali tajribasi yo'q va hokazo." Lekin bugun 20 yoshli insonlar zabt etyapti dunyoni internet orqali. Bugun u o'tgan zamonlar qolib ketdi. Hozir internet asri, yangi texnologiyalar asri. Hozir kelajak yoshlarniki. Endi Shohjahon Sherdiyev haqida har xil mish-mishlar yuribdi. Men qo'shib aytaman, Gerbalife kompaniyasining asoschisi Mark Hughes 30 yoshida kompaniyanga asos solgan. Bugun Gerbalife milliarder kompaniya. Shohjahon Sherdiyev 32 yoshda kompaniyaga asos soldi va uning hayratlari, yangiliklarga moslashishi, texnologiyalar orqali kompaniyani rivojlantirishi, xudo xolasa biz yaqin yillarda biz ham butun dunyoda ishlab milliarder kompaniya safiga kiramiz. Yana bitta narsa, bayramda gapirib ketdi, Shohjahon Abdullayev. Stadionga yugurib ketyapti, bariylardan sakrab ketyapti. Osongina nima uchun? Ikkinchidan, men o'zimning fikrimni aytaman, nodirandoshlari, nima uchun yana Beverwanda Shohjahon bilan men bo'lishni xohladim? Alloh aytadi. Qachonki bandamning tili meni zikrimdan band bo'lar ekan, men u bilan birgaman deydi. Baliq boshida har bilmaysizlar. Biz ko'p kapallarni ko'rdik. Alhamdulillah, Alloh taolo bizni qalbimizni ochib qo'ydi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Men xohlagan insonni qalbini ochib qo'yaman" deydi. Xohlagan insonni qalbini muhrlab qo'yaman deydi. Endi bir ikkita предупреждение beraman, quloq solmasin, muhrlayman deydi. Xudoga shukr, alhamdulillah. Shohjahon kompaniyamizning asoschisi borligidan alhamdulillah. Vatanimiz, kindik qonimiz to'kilgan. Lekin shu paytgacha haligi
rus tilida aytadi, strani trendra mira deydi-yu. Просто biz shunaqa edik-da. Hozir alhamdulillah davlatimiz kun sayin rivojlanib boryapti. Yurtboshimiz shuncha yo'llar ochib beryaptiki, rivojlanishlar O'zbekiston davlatini iqtisodiyotini to'laryapti deyapti. Lekin shu paytgacha juda ko'p kompaniyalar kirib kelgan O'zbekistonga. Amerikadan, Yevropadan, Rossiyadan, Malayziyadan, Qozog'istondan. Ular nima ish qiladi? O'zbekistonda mahsulotni sotadi. Vazifasi mahsulot sotib, O'zbekistondan valyuta olib ketish. Samobor opamni uylarida daraxtlari bor, chiroyli mevalari bor. Men u kishiga aytmasam, hovlilariga kirib bir chelak olmasini uzib ketdim. Sizga yoqadimi? Yo'qmi? Men nima demoqchiman? Bizning ongimiz chip ochildi, jiton tushdi. Biz ham xuddi shunaqa kompaniyada ishlab yurdik. Chet el kompaniyasida ishlab yurdik. Hozir mana Zoom orqali to'g'ridan-to'g'ri translyatsiya ketyapti, video syomka bo'lyapti. Men bizning tilimizda CTV deydi. Boshqa kompaniyalarda ishlayotgan CTVlarga murojaat qilmoqchiman. Siz qaysi tuproqdan chiqqansiz? Qaysi vatanda o'sgansiz? Qaysi tuproqning nonini yegansiz? Farzandlaringiz qayerda yashayapti? O'zingiz ota-onangiz qayerda yashayapti? Kelajakda nevara chevaralarga nima bermoqchisiz? Siz ham mendek bir tafakkur qiling. Siz ham mendek o'ylab chiqing. Chunki mening vijdonim qiynalib ketdi, men mana shuni anglaganimda. Оказывается, men va boshqa kompaniyaning CTO liderlari o'zimiz yo bilib, yo bilmagan holda O'zbekistonda iqtisodiyotiga zarar yetkazib kelgan ekanmiz. Hozir ham boshqa kompaniya liderlari zarar yetkazib kelyapti O'zbekiston iqtisodiyotiga. 100% pul olib ketilyapti. Faqat 10%ni bonus sifatida berishyapti. Beleron kompaniyasining ochilishidan maqsad xalqaro toifadagi kompaniya unvoniga chiqish, o'ringa chiqish. Mana sizlarga bermoqchi bo'lgan yangiligimiz. Shojaxon Narzulayevich Sherdilov o'zining yana bitta qadamini qildi. Yo'l Xudo xolasa ravon, inshaalloh Xudoning qudrati bilan. Kompaniyamiz Dubayda registratsiyaga o'tdi. Beleron FZE degani mas'uliyatli cheklangan jamiyat. Dubay shahrida faoliyat yuritishga ruxsat etildi. Iqtisodiy, ekonomik svobodni zonada. Bu nima degani? Hozir Shojaxon Sherdilov ikkinchi qadamni qilyapti. Ya'ni xalqaro to'lov sistemasini sizni telefoningizdagi akkauntingizga kirgizyapti. Visa kart, Mastercard. Alhamdulillah. Xudo xolasa, yaqin orada bizni katta buyuk ishlar kutyapti. Chunki biz buyuk O'zbekistonlik farzandlarimiz. Xudo xolasa. Oz qoldi. Uzoq bir yil bo'lishi mumkin. Hammasi yo'lga tushib ketadi. Bizni уже yaqinda chiqamiz biz Tojikistonga, Qirg'izistonga, Rossiyaga, уже bizni Afg'onistonda kutishyapti. Afg'onistonga. Beleron kompaniyasi internet kommersiya. Bugun internet bor joyda siz biznes qilasiz. Afg'ondan tanishdingiz, sumga chiqing, mahsulot. Yo'qdimi, yo'qdi. Mehari chanson. Okey. Qanday qilib boraman? Visa karting bormi? Men senga o'rgataman registratsiya saqlashni, registratsiya visa kartingdan to'laysan 400 dollar. 400 dollar to'ladi, mahsulot yetib keldi. Zo'rmi mahsulot ana? Endi ikkita yaqiniga tavsiya qiling. Pul ishlaysan. Zoom orqali marketing plan ko'rsatasiz. Bu bizning
kelajagimiz. Tushundingizmi? Endi men boshqa kompaniyalarning CTO liderlariga murojaatim to'g'ridan-to'g'ri menga kelib ketyapti. Bugun hammamiz O'zbekistonning milliy kompaniyasida birlashadigan vaqt keldi. Kuch birlikda. Aziz do'stlar, opa-singillar, sizlarni xabar qilmoqchi emasman. Lekin siz ham men kabi bir tafakkur qiling, o'ylab ko'ring, vijdonan bir o'ylab ko'ring. Bugungi qilayotgan ishingizni, chet el kompaniyasini rivojlantirayotganingizni, chet ellikni boy qilayotganingizni, O'zbekiston iqtisodiyotiga zarar keltirayotganingizni bir tafakkur qilib ko'ring. Agarda siz farzandingizni kelajagiga, tug'ilib o'sgan, sizning katta qilgan va'dangizni kelajagiga befarq bo'lmasangiz, marhamat, biz sizdan yelka-belga turib, do'st bo'lib birgalikda ishlaymiz. Inshaalloh, Alloh taoloning qudratidan biz sizdan chetga chiqamiz va O'zbekistonga valyuta olib kiramiz. O'zbekiston buyuk davlat. Bizdan buyuk insonlar chiqadi. Amir Temur, Ibn Sino, Al-Buxoriy. Biz buyuk insonlarning ajdodlarimiz. Nima